Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Marhamat, hozir sizlarga bir bosh ona va sigir ko'rsatib o'tamiz. Sigirni hamma joyiga garantiya beriladi. Yeb ichishdan tortib tepmashlik, suzmashligigacha. Ya'ni o'zlaring qayerga garantiya berish kerak bo'lsa, o'zlaring aytaverasizlar. Hamma joyga garantiya beramiz. Molda biron g'o'g'ari yo'q. Tepish shunaqa narsasi yo'q. Dalada yuribdi. Yeb ichishi zo'r. O'tga ham chiqaveradi, uyda ham o'taveradi. Sut berishini qarang. 5 litr, 6 litr suti bor. 5 litrga garantiya beramiz. Balasi 40 kunlik g'o'nojin. Tishi 6 kurak, ikkinchi tug'ish mol. Yana biron bir savollaring bo'lsa, bemalol o'zimizga chiqaverasizlar. Pastda ko'rsatib o'tilgan nomerlarga telefon qilaverasizlar. Bu sigir sutrasi ham zo'r mol. Mana hamma joyini ko'ringlar. Hamma joyini ataylab chiroyli qilib ko'rsatilgan. Mana tishini ko'rsatib o'tyapmiz. Mana molni yuz ko'rsatib o'tamiz. Molni narxi 19 800 somon, yana savdo bo'ladi. Yana kimga shunaqa sigir kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Xayr, salomat bo'linglar.